Erkak kishini rizqi ko'chada bo'ladi. Turting, kelib bor. Ye, odam turtib yubordimmi yomg'irda? E, ana, xudo berdi. Aka, men bor uzr, yomg'irda ko'rmay qolmanda, mana дворник ham ishlamay qoldi aka. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Чётки mi hammasi? Boshim aylanib ketdi. Nima bo'ldi aka? Mana 8-qovurg'am, 9-qovurg'am sindi. Voy, aka, bo'ldi aka, puldan mana aka, dollarsiz dollar, so'msiz so'm. Больница ga hamma narsa olib boraman, faqat yozmasangiz bo'ldi aka, faqat yozmang. Iltimos, tirikchilikdagi odamman-da. Aa, ko'zim qorong'ilashib Ya, ketdi. Aka, nima hammasi? Andijonlik bola to'ysmi? Ha, andijonlik bola to'y. Beraymi aka? Jalla bormi? Mana Ber. To'xtang, to'xtang, to'xtang. Mana sizga Jiyaningga olib boraman. Andijonlik bola to'y aka. Katta chupa-chupsligi, ko'pto'chaligi, bu tuxumchaligi. O, tuxumchalik, e. Mana kichkina chupa-chups. Mana o'rdakchaligi. Jiyanlaringizga, farzandlaringizga berasiz. Hammasi ichida hamma narsadan bor. Manga qara buni. Ha. Do'konim borda yangi yo'lda. Ha? Shuni qayerdan sotib olsam bo'ladi, bolam? Ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilsangiz, dilerligini beramiz. Qatlaysiz. Yangi yo'lda. Как раз yangi yo'lda diler yo'q. Shu qo'ng'iroq qilsin. Boringga shukur. Ko'p, hammaga yetadi. Hammaga yetadi. Ya, заказ qilsangiz butun O'zbekistonga yetadi. Ne чётки, чётки. Berdimi pul?